Barcha barchangizni xalqlar do'stligida qisqa tanaffusdan so'ng yana ko'rib turganimizdan benihoya mamnunmiz va biz umid qilamiz. Bugungi konsert dasturidan olinadigan energetika sizga ko'p vaqt davomida asqotadi. Ertangi kunni yangicha kuch g'ayrat va shijoat bilan boshlashingizda, davlatimiz ravnaqi va rivojiga o'z hissangizni qo'shishda eng yaqin yordamchi va ko'makdoshga aylanadi. Bugungi konsert dasturida million jamoasi o'z odatiga, an'analarga xilof ish tutmoqchi emas. Tomoshamizning ilk daqiqalardan to so'nggi lahzalargacha kayfiyatingiz maksimal darajaga ko'tarilishi uchun jamoamiz a'zolari mana shu sahnada bor kuch-quvvatlarini qoldirishlariga ishonchingiz komil bo'lsin. Demak, o'z o'rindig'ingizga mustahkam joylashib olishga ulgurgan bo'lsangiz, biz bugungi dastur hisobidan dastlabki qisqa sahna ko'rinishlarini e'tiboringizga havola etishga kirishamiz. O'zbekistonda 2005-yildan o'lim jazosi bekor qilingan. Shubhasiz inson huquqlarini ta'minlashda fundamental qadamlardan biri. Endi yaxshi bilasiz, kulgu ustalarining tasavvurida chegara bo'lmaydi. Oliy jazoga, o'lim jazosiga mahkum etilgan 4 nafar mahbusda jazoni ijro etish uchun tasavvur qiling, hazilkash jallod tayinlansa. Xo'sh, kimsan? Men blogerman. Ha, sen 1 yilda 3ta giveaway qilganing uchun otishga hukm qilinding. Men qanaqa o'ldim, dalilini aytib qo'yinglar. Zo'r o'ldingda. Keyingisi. Sen kimsan? Men deputatman. Ha, eshitmaymizmi? Buni shuncha eshitganimiz yetadi. Tak, keyingisi. Keyingisi. Men hozirgi yoshlarga hayron qolaman. Odob nimaligini bilmaydi. Peshonamga avtomatni tirab turibdi-ya, nima ya bu? Qo'liga mikrofon bersang, 4ta qo'shiqni eplab ayta olmaydi. Ovoz bo'lsa miya yo'q, miya bo'lsa yurak yo'q. Siz baraka toping. Boringizga shukr. Men ko'nglim ishlab ketdi. Men otamman, o'zi yo'q. Yaxshi yashayapsiz. Mana haqiqat. Bu kishini davrida biz qiynaldik. Ya. Chaqirsa ertalabgacha qo'shiq aytib chiqardik. Opa, opa, bo'ldi. Uzoq yaqindan kelgan bola, o'rningizni bilib o'tiring. 4ta gapimni aytaman, ketaman. Nima bu? Nima bu maynavozchilik? Yetdi sumirni ye. Ya? Ya, jonga tegdi bular. So'nggi tilagini aytsan ham. Iltimos, meni ozod qilinglar. Hey, madaniyat vazirini o'zi zo'rg'a ozod qildik. Sen qoluding bitta ozod bo'lmagan. Ha. Yo'q, qo'yib yuboringlar duvonma. Ketavering. Ha, bor yo'qol, ko'zim ko'rinma. Rahmat aka. Voy, men qolib hozir buni qo'yib yubordinglarmi? Ey, o'lmas ekan-ku bu. Oy o'ladi, quyosh o'ladi, oma yulduz olmaydi. Vasiyat deganda aksariyat hollarda ko'z oldimizga o'lim to'shagida yotgan qariya odamning umri davomida yiqqan terganlarini o'z farzandlariga taqsimlab berishi keladi. Lekin afsuski, ba'zida opa-singillar, aka-ukalar hali otalari soppa-sog', ko'zi ochiqligidayoq undan qoladigan merosni talashishga tushadilar. Ana endi birgalikda hammamiz tasavvur qilib ko'ramiz. O'z boyligini otaxon qanday yana taqsimlashi mumkin? Ha, ota! Ha, ota! Ota! Bollarim! Ota! Baqir, nima qilasiz? Telefon chaqirmaysizmi, ota? Telefon pul yozadi. Qarz yomon narsa. Birovni omonati yomon narsa, bollarim. To'g'ri, gapiring, ota. Kunim yaqinlashgan ko'rinadi. Unaqa deme. O'shanga aytib ketay. Kichkina o'g'lim. Lapay! Menga qara. Ipoteka bankdan olingan kredit senga meros, bolam. Ha, mayli, akalarimiz bilan to'laymiz. Azmagan pul. U faqat senga meros, akalaringga boshqasi bor. To'g'ri o'g'lim. Intim bankdan olingan kredit senga meros. Au, Infim bank emasmidi? Olayotganda Infim bank edi. Berayotganda Intim bankga aylandi, bolam. Buncha qarz gapirasiz, yuragini siqib. Qaqras, siqib deganinga. To'xta. Siqib bankdan olgan kredit senga meros, bolam. Xo'p, ota, xo'p. Mo'minjon bolam. Dadashatdaman. Bitta haqiqatim bor. Seni men ko'chadan asrab olganman, bolam. Yo'q! Bo'lishi mumkin emas. Nahotki yoshligimizdan katta bo'lgan insonlarim menga begona. Endi mazza qilib yashayman o'zim. Otalaring bilan bevol qarzlaring to'lovlaring. Men ketdim ko'chaga. O'sha ko'chadagi qarzlar senga, bolam, meros. Dada, nimaga mana shu begonaligimni oldinroq aytmagansiz, a? Rostaram, nimaga aytmagansiz? O'zingni kalla ishlamaydimi mazga? Hamma okalaring zokirib,
Sen İbrahimsin. Ey, ben otkanımdan kegin. Ey, ota koyun, ne kadar mı? Onalarını duasını alların. Onalarını taftını alların. Hop, ota, hop. Onakine yine zalokta alların. Zalokta çıkmayan bola. Sen de karşı klası adam mı? Boynumuzda can kanıza bozdu. Kuzdan. Tohta, tohta. Tohta. Doğru ayetiyem senler. Senle geyim yazganım var. Ne bolar ki hanım? Oğlum. Bor, darhol molxonadan kalit topdi. Qara, qara, bo'l. Sandiq ham bor, bo'l uni ham. Och, ichini och, ichini. Nima, nima? Turinglar. Ota, ota. Boshqa qarzdosh piskasi bor. Shahrimizda xiyobonlar ko'p, faqat ularda daraxtlar soni kam. Soya topa olmaganidan qariyalar, farzandini aylantirishga olib chiqqan oilalar, kinoga pul topa olmayotgan sevishganlar haykal tagidan o'zlariga joy qidirishmoqda. Shahlo! Marpakyo! Shahlo! Marpakyo! Bu Shahlo! Bitta! Nima bitta? Bitta pay! Yo! Bitta pay! Nima, mana bular shuncha yurasmi? Ha, bitta pay! Yo! Bitta pay! Abit opsin. Alo o'rtoq, qalaysa yaxshimisan? Bugun ko'rishmoqmizmi? Men hozir aylangan chiqdim, tuzik bilan. Sinim. Oy. Tuzikmisiz? Tuzikni olib turing, oyog'ini xulqib tashadi. Haykal gapirayaptimi? Oke, ming bor uzr kechirasiz, oyoq ostiga itishini qilib qo'yirim. It ekansan. Ko'p ishvorim shakli haykal gapirayapti. Aptekaga kirgan ba'zi erkaklar sotuvchi ayol kishi bo'lib qoladigan bo'lsa, o'zlariga kerakli dori nomini aytishda xijolat tortishadi. Xayolingiz darrov noto'g'ri joyga kelmasin. Psoriaz, prostatit yoki gemoroy kasaliga chalingan odamlar dori nomini aytishlari bilan ularning dardini aptekacha tushunishini bilishadi va noqulay ahvolga tushishadi. Ayollarda ham shunga o'xshash vaziyat. Aptekacha yosh yigit bo'lib qolmasin ish qilib. Ha, pentalgin tuyg'u. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling, keling, keling. Ayol kishi yo'qmi? Ayturing, olib beraman, nima kerak? Yo'q, ayol kishi kerak-da, bormi? Ey, mash sohada men 7 yil o'qiganman. Ayturing deyman men sizga. Xo'p, tushundim. Ayol kishi kerak, bo'lsa chaqirib yuboring. Abba. Keling, keling, nima kerak ekan? Hazillashyapsizmi? Endi qiziqda, nima ekan u? Qiziq men. Ayol kishi bo'lsa chaqiring. Dilnozaxon qarab o'ring. To'g'ri. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Nima kerak edi? Ha, hozir, hozir. Bor, bor. A, buni televizorda reklama qilyapti-ku. Shuni o'zimga etsa hammani ora qilmasdan olib beraman. Talibi ilm ustozi Miri Komildan so'radi. Ustoz, yangi O'zbekiston bilan eski O'zbekistonning farqi nimada? Ustoz javob berdi. Shogird. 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 Ustoz, bu savolni eshitmadi deb hisoblaydi. Hammamiz birdek yaxshi ko'radigan, lug'atimizdagi eng chiroyli so'zlar bilan qarg'aydigan, mashinasi chiqishini 9 oylab kutadigan, "Mani mashinam nima kamchilik bilan chiqarkin" deb intizor bo'ladigan avtozavod rahbari farzandlik bo'libdi. To'g'rixonada katta bayram, ammo tabriklaymiz, tabriklaymiz, papasha, papasha tabriklaymiz. O'g'illi bo'ldingiz, o'g'illi bo'ldingiz. O'g'il muborak bo'lsin, papasha. O'g'il muborak bo'lsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Abu, o'g'il
aqlı dediniz, nimachas qani buni? Gentrani maytafonchas qani?